Hech bundoq aka yuring, bundoq Tailand aylantirib kelaman demaysiz. Ne bunaqasi? Qani. Aka, o'sha yerdada Tailandda hamma narsa bor. Uyalmay mango so'rayaptilar. Aka, mango Tailandni vatani. O'rtoqlar, noyabr oyiga Tailandga tur qilyapmiz. Turda Shavkat Komilov va Davron Asqarov sizlarni o'zliga aylantirishadi. Adrenalin turga chiqamiz, o'rtoqlar. Bu turda sizlar fil minishinglar mumkin, ziplaynlarda uchishinglar mumkin va kvadrotsikllarda aylanamiz. Bu juda ham qiziq bo'ladi. Hammamiz birgalikda plyajga chiqamiz. Plyajda kokteyllar ichib va kechga massajga kiramiz. Men eng yaxshi ko'rgan tur bu James Bond oroliga sayohat hisoblanadi. Bunda sizlar 5 ta orolni aylanasizlar va u orollarga qo'shimcha sifatida u yoqda обед i ham ichida bo'ladi. Mevalar, suvlar tekin bo'ladi. U yoqda hammamiz yig'ilib, osh qilib, o'zbekcha palovni yeb, hammamiz taassurotlarni gaplashamiz. Biz sizlarga Tailandda ochilmagan qirralarini ko'rsatishga harakat qilamiz. Sizlarga bu tur albatta yoqadi. Tailandga turimiz ochiq deb e'lon qilamiz. Atiga 10 kishi. Aka, 10 kishi. 10 kishi. Demak, chegaralangan. Chegaralangan. Shoshilib qolinglar.